Lekin afsuski hozirgi kunda biz boshqa millatlar haqida gaplashmaymiz. Ibodat qilmayotganlar haqida gaplashmaymiz. Ibodat qilayotgan odamlarning xonadonida ota-onasiga loqaydlik bo'layotgan xonadonlar juda ko'p. Ota-onasiga beparvo bo'lgan o'g'illardan bizni iltimosimiz bor. Qarchig'ay qo'lingda bo'lsa, bog'larni ol, tog'larni ol. Armug'on ostingda bo'lsa, bog'larni kes, tog'larni kes deylar. Bugun qarchig'ay qo'lingizda turibdimi? Imkoniyat bugun bormi? Otani yonlarga mundoq sop turing, ular so'raganda bermang uni. Hadiya qilib turing, ularni ham o'zi xarajati bor, sizga aytmaydigan ham. Hamma narsani qilib qo'yibman. Sizga nimaga pul kerak yana? Gap qarang. 42 razmi ranu kalla. O'zing qattan bo'lgansan o'zing. O'zing qattan dunyoga kelgan eding. Ota-onaga sap tushishga haqqimiz yo'q. Ota-onaga oyoq kiyimini kiyib turib muomala qilgan farzandni beodob farzand deydi shariat. Hatto oyog'ingni yechib muomala qilgin. Podshohlarning huzurida oyoq kiyiming bilan turmaysan-ku, saroyidan kirib kerak bo'lsa sajda holatda borasan podshohning huzuriga. Sen podshohdan ham oliyroq bilan gaplashyapsan. Katta podshoh o'zini yoniga boshqa odamni duosini olgin demayapti. Va'budulloh va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Allohga ibodat qilinglar, unga shirk keltirmanglar. Kimga yaxshilik qiling? Ota-onangga yaxshilik qil deyapti Alloh taolo. Payg'ambarga yaxshilik qil demayapti. Faloncha sahobaga yaxshilik qilgin demayapti. Faloncha avliyoga Zangata buviga borib, u yerga qurbonlik qilgin demayapti. Ota-onangga qilgin deyapti.